Bir odam bor edi. Pulga juda ehtiyoji bor edi. Va biridan qarz so'radi. Qarz so'ragan odami dediki: "Tamom, men senga so'raganing qarzni beraman. Shohiding bormi?" dedi. Shohid. Aytdiki odam: "Bor. Qani?" Shohidim Alloh dedi. Tamam. O zaman kafiling bormi dedi. Senga kafil bo'ladigan biri bormi? Sen qarzingni qaytara olmasang, seni o'rningga qaytaradigan biri bormi deganda, u odam aytdi: "Bor" dedi. Kim? Kafilim Alloh dedi. Ya'ni shohidim ham, guvohim ham, ya'ni menga kafil bo'ladigan ham Allohdir dedi. Qarz so'ralgan odam ham mo'min odam edi. Dediki: "Tamom. Men senga qarz beraman. Qancha istaysan?" 1000 dinar. "Qachon qaytarasan?" "Falon oydan keyin, falon kuni mana shu bandargohga olib kelib beraman kemada. U shaharda men tijorat bilan shug'ullanaman, boshqa bir shaharda, dengizning qarshi tarafida. U yerda bu seni qarzingni olib keladigan kunim, kemadaga o'tirib, falon kuni, falon soatda inshaalloh mana shu bandargohda men seni qo'lingga o'sha 1000 dinorni olib kelib beraman" dedi. Qarz beruvchi 1000 dinor pul beradi. Qarz olgan yo'lida ravona bo'ladi va va'dalashgan kun yaqinlashadi. Allohning izni bilan qarz olgan ishlarini yo'liga qo'yadi va qo'liga 1000 dinorni olib kemaga o'tirish uchun qirg'oqqa keladi. Lekin ana o'sha kuni anglashilmagan bir sabab bilan kema uni olib ketish uchun kemaydi. Ya'ni odamlarni tashiydigan kema sahilga kemaydi. Qarz olgan odam aytadiki: "Robbim, qarz beruvchi dediki, shohiding bormi, guvohing bormi?" dedi. Men dedimki: "Robbim guvoh." Va yana so'radi: "Kafil bormi?" Men dedimki: "Allohdir kafil." Endi bu ahvol nima ahvol bo'ldi? Men qanday qilib seni o'rtaga qo'yganim bir masalada so'zini tuta olmagan biriga aylanaman deb ichidan qattiq bir istirob chekadi. Va aytadiki: "Robbim, kafil o'zingsan, shohid o'zingsan. Men bu 1000 dinorni mana bu to'nkani ichiga solaman. To'nkani yaxshilab suv kirgizmaydi degan qilib berkitaman. O'zingni izning bilan inshaalloh bu pullar egasiga yetib boradi" dedi. Bismillah deb aytganini qilib to'nkani ichiga boyagi 1000 dinorni solib, xatni yozib oluvchiga to'nkani yopib, berkitib, yaxshilab dengizga otadi. Endi kemalar bir kun yurgandir, ikki kun yurgandir, uch kun yurgandir. Oradan o'sha 3-4 kun vaqt o'tgandan keyin qarz beruvchi bandargohga qarz olgandan pullarni olish uchun sohilda hozir nozir kemani kelishini kutyapti. Lekin o'sha kuni kema kelmaydi. Nega? Chunki 3 kun oldin kema yo'lga chiqmagan. Kechgacha kutadi, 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 kutadi. Kemagandan keyin ichida bir xafagarchilik, ishonchsizlik boshqa bilan boshini ham qilib meni go'yoki aldashdi degan bir ma'noda uyga qaytayotganda qaraydiki, sohilda bir to'nka. "Buni" dedi, "olay" dedi. "Uyga borib" dedi, "o'tin qilib
pechkaga otaman degan ma'noda uyiga olib boradi, boltani oladi, yoraman deb bir ursa ichida 1000 dinar pul yerga tushadi va u yerda xat maktub bo'ladi. Men falonchiman, bu maktub falonchiga, men u kishidan falon sanada buncha 1000 dinar qarz olgandim. Kema kemagani uchun men va'da qilingan soatda buni olib bora olmay qoldim. Shu sababdan men Allohga tavakkal qilib bu to'nkani kundani ichiga 1000 dinarni solib dengizga otdim. Inshaalloh egasiga yetib boradi degan ma'noda bir maktub. Endi boyagi pulni olgan odam boy hafsalasi pir bo'ldi-ku, meni aldashdi, va'daga vafo qilishmadi. Insonlar Allohni o'rtaga qo'yib ham bir-birini aldaydimi degan ma'noda ichida bir istirob bor edi. Va qarshi tarafni qo'rqmasdan qiynalib topgani 1000 dinar pulni va'daga vafo bo'larmikin degan ma'noda qarshi tarafdagi yomon xayolga bir lahza bo'lsin bormasin degan ma'noda suvga otganini o'yladi. Qalblari parcha-parcha bo'ldi, yaxshi ma'noda. Endi oradan endi qarz ber, har narsani bir huquqiy yo'li bor. Bir narsani bergandan keyin, uni egasiga yetib bordimi, bormadimi, buni baribir bir aniqlab qo'yish kerak. Qarz olgan har ehtimolga qarshi yana yoniga 1000 dinar pulini oldi. Oradan vaqt o'tib kemaga o'tirdi va osha bir paxtlar qarz bergan odamni uyiga keldi, xonadoniga, dediki: "Birodar, men sizdan falon kuni qarz olgandim va qaytarishim kerak bo'lgan kuni kema kelmadi. O'shaning uchun men qarzimni bugun olib kelish nasib qildi" degan ma'noda aytganda, odam aytadiki: "Sen hech menga qarzni yubormadingmi?" deganda, "Yubordim, dengizga otdim. Lekin endi u keldimi, kelmadimi, undan meni xabarim yo'q." U bir tavakkal edi. U bir nima edi? U bir va'daga vafo edi. Men uchun uni kelish, kelmasligi, u hammasi men o'zimni vijdonim oldida halol bo'lish uchun men urindim-ku, vaqt axtimga vafo qilishga urindim-ku deyish uchun qilingan ish edi bu, deganda u odam aytadi: "Alhamdulillah, sen yuborgan pullar meni qo'limga keldi, men oldim pullarni", dedi. "Sen o'sha aytilgan kuni va'dangga vafo qilding va qarzingni qaytarding", dedi. Shohid Alloh bo'lsa bunday bo'lar ekan, kafiling Alloh bo'lsa bunday bo'lar ekan, dedi. Endi umraga boradigan yo'lingiz Istanbul orqali o'tish ham mumkin. Nega bunday deyapman? Chunki bizning hamkorimiz Loyal Travel xuddi mana shunday safarni reja qilyapti. Endi siz umraga Istanbul orqali borish imkoniyatini ham qo'lga kiritishingiz mumkin. Istanbuldagi safar davomida siz bu yerning tarixiy merosidan bahramand bo'lasiz. Go'zal tabiatidan, dengizlarida sayr qilish imkoniyatini, sohillarida kezish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Bundan tashqari, inshaalloh siz bilan Istanbulda ko'rishib, bir necha soatlik ma'naviy, ma'rifiy, ijodiy suhbatni amalga oshiramiz degan umiddamiz. Agar sizda bunday istak bo'lsa, umraga ketish yo'lida Istanbulga ham bir kirib o'taman, u yerda sayohat qilaman, dengizni ko'raman va Abdukarim bilan ko'rishib, ozgina u bilan suhbat qilamiz, didorlashamiz. Bunday bir istak bo'lsa, Loyal Travelga murojaat qilishingizni so'raymiz. Ko'rishguncha. Bu hikoyadan chiqarishimiz kerak bo'lgan
xulosa. Masalan, shu emas, ya'ni shohidim Alloh deb qarz olishmas. Menga kafil Alloh deb qarz olishmas. Bu siz Allohga suyanib chin dildan, u samimiyat bilan suyanib bir ishga qo'l ursangiz, u ish albatta go'zal bir tarzda yakun topadi degan. Bu hikoyani biz qarz olish uchun bir vosita o'laroq ishlatishimiz kerak emas. Bu hikoyani biz qiladigan ishlarimizda u qarz olgan odamday ishonch bilan, u suyanganday suyanib, u vafo qilganday vafo qilib buni olishimiz kerak. Hayotimizga nima qilar ekan, tadbiq qilar ekan. Biz suyangan narsalar, u suyanishimizda bir samimiyat borkan, go'zal bir tarzda hayotimizda yuz ko'rsatadi yaxshiliklar va biz shukr qilishni ham o'rganamiz bu yerda. Eshitilayotganimiz, duolarimiz qabul bo'layotgani, ibodatlarimizni qabul bo'layotganini, uni biz hayotimizda sodir bo'layotgan narsalardan, kayfiyatimizdan, og'zimizdan chiqayotgan gaplardan, qo'limiz yomonlikka emas, yaxshilikka ketayotganidan, qadamlarimiz yomonlikka emas, yaxshilikka qarab ketayotganidan, biz bularni hammasidan bu qalbimizdagi javhar haqiqiy bir javhar ekanligini, qilayotgan duolarimiz qabul bo'layotganini, shukrlarimiz qabul bo'layotganini bilamiz. Biz shukr qilishni ham bilmaymiz. Biz o'ylaymiz, bozordan olgan olma bir kilosi 10 ming so'm deb aytsak, u olmani 10 ming so'mligini bilamiz. Lekin men sizga 10 ming so'm pul bersam, bitta olma paydo qilib bera olmaysiz. Hech kim qilib bera olmaydi. Butun dunyo bir joyga yig'ilib, Allohni yaratib qo'ygani bu imkoniyatlarni hammasini rad etgan holda bir olmani hech kim yarata olmaydi. Hech kim. Biz uncha ne'matni, quyoshni vaqtida chiqayotganini, yomg'irni yog'ayotganini, daraxtni o'sayotganini, fasllarni almashayotganini, navbati bilan kelib olmani pishirib, qip-qizil qilib, ta'mlarini shirin qilib, ranglarini go'zal qilib, tap-tayyor holatga keltirish uchun millionta ne'mat bu dunyoda borligini bilmaymiz. Bizni biladiganimiz uni 10 ming so'm ekanligi. Biz u olmani bahosini shu cho'ntagimizdan 10 ming so'm chiqqani uchun 10 ming so'm deb bilamiz. Unaqa emas. U bir olmani butun insoniyat yig'ilib shunga o'xshashroq nimanidir Alloh yaratgan ne'matlardan foydalanmasdan turib milliard yilda ham paydo qilmaydi. Bizni falon amakimiz, falon tog'amiz kimimizdir, kichkinaligimizdan bizga yordam qilgan bo'lsa, o'qigan bo'lsa, yoshligimizda bilmadim, shirinlik olib bergan bo'lsa, keyin bilmadim, samokat olib bergan bo'lsa, keyin toychoqqa mindirgan bo'lsa, katta bo'lganim sari bizga yordami tegi, bir kuni uyimizga mehmon bo'lyapti, mehmonga kelyapti falon shahardan desa, biz aytamizki, uni hurmatini joyiga qo'yib kutib olishimiz kerak, tog'amiz. Albatta to'g'ri, insonlik buni talab qiladi. Ammo
biz tug'ilganimizdan beri bizga ne'matlar bergan Rabbimiz bilan uchrashuvga unday shoshmaymiz. Unday jiddiy tayyorgarlik ko'rmaymiz. U tog'amizga qilganimiz tayyorgarlikni, u uchrashuvga qilganimiz tayyorgarlikni Rabbimiz bilan uchrashuvda nimagadir buni befarq shunchaki boyagi rasmiyatchilik shunchaki bir narsadek o'tkazishga harakat qilamiz. Bilib bilmay, e'tibor qilib qilmay, shunchaki qanday shunchaki bo'ladi? Masalan, deylik, siz bir go'zal shaharda yashaysiz. Sen mana shu shaharda eng boy odami bo'lasan. Eng imkoniyati keng odam bo'lasan. Faqat buni evaziga sen ikkita ko'zingni olamiz desa, rozi bo'lasizmi? Yo'q. Nega aytasizki, bu shaharda bu go'zalligi ko'zim bo'lmasa menga ne kerak? Demak, sizning ko'zingiz o'sha shahardan qimmat turadi. Sizni bir ko'ra olishingiz bu dunyodagi har narsadan qimmat turadi. Qo'lingizdagi farzandingiz yuzingizni tirmalaydi, yuzingizga uradi, aytganingizni qilmaydi, tagini tozalashingiz kerakdir, u qilishingiz kerak, bu qilishingiz kerak, og'izga solingan ovqat to'kilib ketaveradi. Qarasangiz, kirchir bir narsada tuyuladi, lekin siz uni himoya qilish uchun u ne'matni himoya joningizni berasiz. Qani biri kirib sizdan u bolani olaman desinchi? Uni qiymatini bilasizmi qancha turishini? Uni bizga kim berdi? Qanday keldi u bizni hayotimizga? Bu beg'ubor, bu toza. Bizni ming jahlimizni chiqarsa ham, bizga yoqmaydigan ishlar qilsa ham jonimizni beradi deganimiz bir narsa. Qanday yaratildi? Kim yaratib berdi uni bizga? Kim uni bizga nasib qildi ne'mat olarak hayotimizga? Buni shukr bormi bizda? Bilasizmi, oddiy nega suvlar yuqoridan, ko'llar, daryolarning suvi yuqoridan muzlaydi? Nega bir qismi muzlaydi? Ha, u uchundir, bu uchundir deyishingiz mumkin. O'shani u uchun va bu uchun qilgan kim? Pastdan muzlasa bo'lmasmidi? Bo'lmasdi, chunki u yerdagi hayvonlar o'lib ketardi. Yashaydigan, u suv tagida yashaydigan jonzotlar qirilib ketardi. Qayerga qaramaylik? Qayerga qaramaylik, biz bir hikmatni albatta ko'ramiz. Buning uchun, ko'rishimiz uchun unutmasligimiz kerak bo'lgan nuqta, har ishda shohidimiz, guvohimiz Alloh ekanligini unutmasdan yashashdir. Rabbimizga qilganimiz, seni qulingman, senga iymon keltirdim deganimiz qasamiyatni unutmaslikdir. Eng shukrlarni kattasi unutmasdan bir ishlarni qilishdir, bir narsalarga niyat qilishdir va u niyatlarda, u so'zlarda, u va'dalarda sodiq qolishdir shukr. Sağ bo'linglar. Xotira uyg'onsa go'zal bo'ladi degan ibora bor. Ana shu xotiralarni uyg'otadigan sabablardan bittasi bu biz iste'mol qiladigan narsalarning ta'midir. Masalan, men yaqinda totli nonlarni iste'mol qildim va butun xotiralarim bolaligimga olib ketdi. Chunki u nonning ta'mi meni bolaligimdagi iste'mol qilganim nonning ta'mi bilan deyarli bir xil edi. Toza va lazzatli tabiiy non. Totli nonlarni siz xarid qilarkansiz, bir vaqtning o'zida insonlarga yordam ham qilgan bo'lasiz. Nega? Chunki totli nonlardan kelayotgan foydaning bir qismi vaqf fondiga o'tkaziladigan bo'ldi. Biz endi non olarkanmiz, nafaqat o'zimizni qornimizni to'ydirishimiz mumkin, ayni paytda boshqaning ham qorni to'yishi uchun bir sababni
qilgan bo'lamiz. Tabga ko'ra har xil turlari ham mavjud. Toza arpalik, pistalik, xurmoli. Bularni tabingizga ko'ra tanlashingiz va iste'mol qilishingiz mumkin. Endi agar siz biroz injiq odam bo'lsangiz, men nonni o'zini yolmayman, uni yonida xolva bo'lsin desiz, totli nonlarini yonida xolvasi ham bor, istaganlar uni ham xarid qilishlari mumkin bo'ladi. Hozir yigitlar telefon raqamlarini yozib qoldirishadi. Siz u raqamlarga qo'ng'iroq qiling va xaridni amalga oshiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Hayotingiz totli bo'lsin.